Chad Longbeck Studio. Azlar davramizga ajoyib san'atkorimiz o'zining kuy qo'shiqlari, navolari bilan el yurtimizga, xalqimizga tanilgan, bilingan san'atkorlarimizdan biri. Qolaversa O'zbekiston teleradio kanallarida bir necha bor chiqish qilgan ajoyib san'atkorimiz Nomonxon Egamberdiyevni Gildiroz qarshilar bilan davraga taklif etamiz azizlar. Nechungar orzularing seni bo'lmasa magar bu hayotga keldik umid nechungar orzularing seni bo'lmasa magar seni odam demay qo'ysalar Bundan ham yomonroq xo'rlik bormikin? Bundan ham yomonroq xo'rlik bormikin? Farzanding davomching ko'rnamak bo'lsa kishi bilmas bag'ring qonlarga to'lsa farzanding davomching ko'rnamak bo'lsa kishi bilmas bag'ring qonlarga to'lsa do'stu dushmaning ham ustingdan kulsa bundan ham yomonroq xo'rlik bormikin bundan ham yomonroq xo'rlik bormikin yuzim bursa ayoling doimo yo'qolsa tinch xayoling zaharga aylansa bir zulmaning bundan ham yomonroq xo'rlik qilgan qismatimga yo'qdir minnatim hali teng hammaga qilgan xizmatim qilgan qismatimga yo'qdir minnatim gar qolib ketsa gar shuncha xizmating
qolib ketsa agar shuncha xizmating bundan ham yomonroq xo'rlik bormikan bundan ham yomonroq xo'rlik bormikan